Keldingizmi? Ha. Voy, uyimiz kuydi, adasi. Tushuntiribroq gapir, nima bo'ldi? Voy, kampiri ham keldi uni, adasi, kampiri ham keldi. Yer. Assalomu alaykum, opaqa. Na muncha baqirasan? Karmasman-ku. Tog'angni ko'rib keldim. O'zini oldirib qo'yibdi. Yuboradigan kurort purotingni o'ylab qo'ydingmi? O'zingiz ham birga bolarsiz, opoqi? Mani boshiga uradimi? U yoqda ham suluv kampirlar topilib qolar. Man bormayman, ko'ngling to'q bo'lsin. Man sizlarnikida qolaman. Endi, opoqi, men ishga ketsam, halma. Shoshma. Tog'angni ahvoli bu. Sizlarni deb invalid bo'lib qoldi. Yangi yo'lda tuzukroq doktorlar ham yo'q. Endichi bizaga markazroqdan lipti bor domdan 2 xonali kvartira olib berasan, kuyov. Hovlini berib qo'ya qolaylik. Hovli bo'lmaydi. Hovli supurishga toqatim yo'q. Agar kvartira olib bersang, xalmani o'zi kelib supurib sidirib turadi. Voy, adasi. Shoshmang, xavf ketmas. Supurgiga. Ey, adasi, o'zingizni qo'lga oling. Voy xudoyim, ey. Voy, ey. Kuyov emas bu, artist. Qo'yvar. Qo'yvar dedim. Qo'yvar. Qo'yvar. Ay. Mashq qilganingga bir oylatmasam, Zulfiqor otimni boshqa qo'yaman. Voy, shartmasdir, adasi, ey. Charchagansiz. Aravachi bo'lganingizdan bir nuqul va'da berasiz. Menga qara. Hazil-hazil endi nima qilamiz? Bu yog'ini hech oxiri ko'rinmayapti-ya. Hayronman. Ay.